بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. گناه شونده گناه کی بو گناهتن کم دن کم آدم آمان قالده بلکه هیچ برمز بو گناهتن آمان قلال میمز دیسک هم طور راق بولده و هم بسه غیبت. عبدالله ابن وهب اتمشته اتکن این تنقلی بیوک آلملردن ایتده دلر که من اوزمگی اوزم قسم اشتم اوزمگی اوزم وظیفه قلدم که اگر برارت آدم نه غیبت خب قویدگم بسم اوشه غیبت ایوزگی بر کن روزه تتمندیم نیت قلدم دیدلر. غیبت قلردم روزه تتردم، غیبت قلردم روزه تتردم، نهایت شو درجه که باردم که دیدلر تنم ضعیفلشب کتدی، یعنی جسمانن ضعیفلشب کتدیم، نهایت بر qiynalib ketdim ro'zalarimni ko'pligidan, ya'ni xohlamasdan, istamasdan o'zimga o'zim qasam ichib, o'zimni o'zim nafsimni g'ibat qilmaslikka zo'rlab yetishgan holatim. Shunda ham shunchalik ko'p ro'za tutar ekanlarki, qiynalib ketdim dedilar. Ana undan keyin o'zimga o'zim endi g'ibat qilib qo'yadigan bo'lsam, birorta odamni har bir g'ibat qilgan odamimni nomidan bir dinor yoki bir dirham sadaqa qilaman deb o'zimga o'zim va'da qildim dedilar. Molga bo'lgan muhabbat, dunyoga bo'lgan muhabbat meni bir navi g'ibatdan tiyilishligimga sababchi bo'ldi dedilar. Ibn Sirin rahimahulloh bu kishi ham o'tmishdagi o'tgan eng mashhur olimlarimizdan, ulamolarimizdan aytadilarki, men dedilar bilib bilmasdan biror bir kishini g'ibat qilib qo'yadigan bo'lsam orqasidan kafforat bo'lsin deb o'sha odam haqida bilganim eng yaxshi narsalarni zikr qilardim dedilar. Ya'ni bilmasdan birov haqida bir g'ibat qilib qo'yadigan, bir yomon xislatlarini eslab qo'yadigan bo'lsam orqasidan o'sha odamni eng yaxshi, eng go'zal sifatlarini eslab o'rnini to'ldirib qo'yardimki, zora u buni o'rnini bosib ketsa degan ma'noda. Qiyomat kunida insonlar kelar ekan tog' savoblar bilan, lekin uni urgan, buni so'kkan, buni g'ibat qilgan, buni nomusiga tekkan, narigisini obro'sini to'kkan, unga berarkan savobidan, bunga berarkan savobidan nihoyat oxir oqibatda tog' savoblari mana shu til orqasidan, g'ibat orqasidan, namima orqasidan, gap toshish, odamlarning orasini buzish va hokazo shunga o'xshagan qaytarilgan, dinimiz taqiqlagan yomon sifatlari natijasida inson batamom boridan ajraladigan, mosuvo bo'lib qolishligi mumkin bo'ladigan bir xatar bilan, tahlika bilan yuzma-yuz bo'lar ekan. Alloh taolo hammalarimizni bu kabi axloqlardan asragan, saqlagan bo'lsin. G'ibatdan tiyilaylik birodarlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.